bu yil toshkent islom universitetiga kirish uchun topshirilgan ijodiy imtihon jarayonini bayon qilgan abituriyent savollarni favqulodda murakkab va diniy aqidaga zid deb topgani haqida ozodlikka maktub yo'lladi islom univeriga ijodiy imtihondan o'ttiz ball oldim savollar islomiy oqimlarni qaysilarini bilasiz bugungi kundagi hijob ayol qizlarimizga kerakmi imom buxoriy haqida gapiring shunaqa qiyin savollar bilganimcha kuchim bilan javob berdim rosa qiyin savollar deyarli mani tengqurlarim bunaqa savollarda qiynalishadi shunaqa savollarni javobini bilish uchun o'qishga topshiryapmiz deb yozdi ismini oshkor qilmayotganimiz abituriyent ozodlikka murojaat qilgan bu ilm tolibi hijob kerakemas desam dinga qarshi gapirgan bo'laman hijob kerak desam siyosatga qarshi gapirgan bo'laman juda o'ylandim degan istiholasini tilga oldi toshkent islom universiteti qabulxonasida telefon go'shagini ko'targan xodim kirish imtihoni doirasida bo'ladigan ijodiy imtihonda shunaqa kutilmagan nozik savollar bo'lishi va ular davlat test markazi chiqargan axborotnomalardan o'rin olmasligini tan oldi ma'muriyat vakiliga ko'ra ijodiy imtihon uchun hozirlanadigan savollar imtihonga bir oy qolganda e'lon qilinadi har yili imtihonga bir oycha qolganda savollar e'lon qilinadi endi bu savollarga javob olish uchun o'zi diniy idora chiqargan kitoblar bor yoki bizning tayyorlov kurslariga qatnash mumkin ijodiy imtihonga tayyorlaydi dedi ma'muriyat vakili ozodlik muxbiri bilan mikrofonsiz suhbatda universitetning tayyorlov kurslariga mas'ul deb taqdim qilingan va ismini oshkor qilmayotganimiz xodimiga maktub yo'llagan abituriyentning yaqini ozodlik so'rovi bilan bog'landi va shunday javob oldi savollar universitetimizdagi mutaxassislar tomonidan ishlab chiqilgan ularning mazmuniga men hech narsa deya olmayman lekin to'qqiz oylik kurslarimizda o'sha savollarga tayyorlaydi universitet kutubxonalarida ham ekspertlarimiz yozgan kitoblar bor va o'shalardan javob topish mumkin maktabda yoki o'sha litseylarda ham ma'naviyat asoslari darslarida bunaqa savollarga tayyorlashadi mazmunida javob olindi toshkent islom universitetining tayyorlov kurslariga mas'ul xodimidan ma'lum bo'lishicha bunday kutilmagan nozik savollardan iborat ijodiy imtihon o'zbekiston vazirlar mahkamasi qoshidagi toshkent islom universiteti va o'zbekiston musulmonlari idorasi tasarrufidagi imom al buxoriy nomli toshkent islom institutiga kirish imtihonlari tarkibida ham bor bu savollarga u dunyosini ham bu dunyosini ham kuydirmaydigan javoblarni berish uchun esa faqat shu oliy ta'lim muassasalarining ekspertlar yozgan kitoblarni o'qish yoki tayyorlov kurslarida tahsil olish mumkinligi e aytildi bizning kafedramizda savollar va darsliklar majmualari bor kelishsa bemalol olib o'qishlari mumkin tayyorlov kurslari oktyabrdan boshlanadi to'qqiz oylik to'rtta fan u yoq bu yog'i bir yarim million so'm bo'ladi jami narxi oylarga bo'lib tashlansa unchalik qimmat tushmaydi faqat odam soni cheklangan ko'p odam ololmaymiz deya ogohlantirish berdi toshkent islom universiteti mas'uli ozodlik manbasi bilan suhbatda universitet rasmiy saytida berilishicha bakalavr <laughs> bosqichida ochilgan eng katta yo'nalishlardan biri ham aynan milliy g'oya ma'naviyat asoslari va huquq ta'limi yo'nalishidir bu yil bu yo'nalishga jami yigirma to'rt talaba qabul qilinishi rasmiy saytda e'lon qilingan bu yo'nalishni yakunlagan mutaxassislar umumiy o'rta ta'lim maktablari akademik litsey va kollejlarda ijodiy imtihonda berilgani kabi nozik diniy mavzularda ta'lim berishi aytildi toshkent islom institutiga qabul qilinadigan talabalar jami soni ikki ming o'n to'rt ikki ming o'n beshinchi yilgi o'quv yili uchun bir yuz o'ttiz to'rt nafardir jami olti yo'nalishdan qolgan beshtasi islom tarixi va manbashunoslik dinshunoslik din sotsiopsixologiyasi din jahon iqtisodiyoti va xalqaro munosabatlar informatika va axborot texnologiyalari yo'nalishlaridir